Tuproqning har bir zarrasi mening borlig'imdir. Necha zamonlar ko'z yoshi va qon yutib keldim. Yillar armoni bag'rimni tildi. Bugun nihoyat hurriyat shamoli bag'rimda esdi. Farzandlarim meni o'z onangizga qiyoslab, asrab avaylashingiz buyuk sharaf. Ona vatan deya talpindingiz men tomon. Bu men uchun g'urur. Xalq va millat tinchligi deb yonib yashashingizdan faxrlanaman. Bolalarim, vatanga fidoyilik va sadoqat bilan xizmat qilgan, xalqim, millatim deya yashagan inson hech qachon kam bo'lmaydi. Unutmang, vatanga xiyonat qilganning oxiri xor bo'ladi. Uni ulug'lagan kamol topadi. So'z Buxoro viloyat hokimi, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zosi Botir Komilovich Zaripovga.
Assalomu alaykum. Qadrli vatandoshlar, muhtaram mehmonlar, bayram ishtirokchilari. Siz azizlarni, ko'p millatli viloyatimiz ahlini bugungi ulug' ayyom bilan chin qalbimdan samimiy tabriklab, barchangizga o'zimning yuksak hurmatim, ezgu tilaklarimni izhor etishdan bag'oyat baxtiyorman. Mustaqillik bayrami barchamizga muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, mana shu hayajonli daqiqalarda hammamiz milliy mustaqilligimiz naqadar bebaho ne'mat ekanini hamda uning tarixiy ahamiyatini yanada chuqur his etmoqdamiz. Aynan istiqlol tufayli milliy davlatchiligimiz qayta tiklandi. O'zbekiston yangi tarixiy davrga qadam qo'ydi. Shunday dorilamon kunda ona diyorimiz mustaqilligi uchun kurashgan vatanparvar ajdodlarimiz, ayniqsa jadid bobolarimiz xotirasini minnatdorlik bilan yodga olishimiz tabiiy albatta. Bu mard va fidoyi ajdodlarimiz nomlarini, ular ko'rsatgan jasoratli yo'lni hech qachon unutmaymiz. Ularning xotirasi qalbimizda, yuragimizda abadiy barhayotdir. Hurmatli bayram ishtirokchilari, keyingi yillarda hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev rahbarliklarida yangi O'zbekistonni barpo etish yo'lida ulkan qadamlar qo'yildi. Har bir ishimiz, har bir yutug'imizda istiqlolning buyuk qudrati yorqin namoyon bo'lmoqda. O'zbekistonimiz dunyoga, dunyo esa vatanimizga keng ochilmoqda. Butun jahonda do'stlarimiz va hamkorlarimiz ko'paymoqda. Bunda esa davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasidagi ulug'vor vazifalarni ro'yobga chiqarishga qat'iy kirishilgani yangi imkoniyatlarni ochib bermoqda. Ayniqsa, so'nggi 9 yil ichida Buxoro va buxoroliklar hayotida ham tub o'zgarishlar, misli ko'rilmagan yangilanishlar ro'y berayotganligiga barchamiz birdek guvoh bo'lmoqdamiz. Hurmatli prezidentimiz rahbarliklarida amalga oshirilgan olamshumul bunyodkorlik ishlari tufayli shahar va qishloqlarimiz qiyofasi yanada ochilib, obodlikka yuz tutmoqda. Aholining hayot darajasi va turmush sifati yaxshilanmoqda. Ayrim raqamlarga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. O'tgan joriy yilning yarim yilligida viloyatimiz yalpi hududiy mahsuloti o'sish sur'ati 106.4% ni tashkil etdi. Mana shunday hozir dunyoda yuz berayotgan murakkab vaziyatda respublikamiz iqtisodi ham, viloyatimiz iqtisodi ham mana ko'rib turibsizlar, o'sish sur'atlariga ega. 23 trillion so'mdan ortiq sanoat mahsulotlari ishlab chiqarildi. Eksport salohiyatimiz sezilarli darajada yuksalib, joriy yilning o'tgan davrida 185 million AQSh dollariga yetdi. Yangi ish o'rinlarini yaratish hisobidan 198 ming nafar aholining bandligi ta'minlandi. Kambag'allik darajasi o'tgan yilning shu davridagi 10.2% dan 7.5% ga qisqartirildi. 2025-yilni atrof muhitni asrash va yashil iqtisodiyot yili deb e'lon qilingani munosabati bilan ekologiyani asrash, jumladan suvdan oqilona foydalanish bo'yicha zamonaviy tizimlarga o'tish ishlari kuchaytirildi. Yashil makon umummilliy dasturi doirasida faqatgina shu yilning o'tgan davrida 11 million dona daraxt, buta va gul ko'chatlari o'tkazildi. Buxoro tumanidagi Bog'dash hududida ulkan yangi O'zbekiston bog'i barpo etilmoqda. Shuningdek, shahar va tumanlarimiz markazlarida ham kichik parklar, xiyobonlar tashkil etilmoqda. Xalqimizning energiyaga bo'lgan talabini qondirish, bu borada qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish uchun yuqori quvvatdagi shamol va quyosh elektr stansiyalari, jumladan Qorovulbozor va Qorako'l tumanlarida quyosh elektr stansiyasi, G'ijduvon va Peshku tumanlarida esa shamol elektr stansiyalari qurib foydalanishga topshirildi.
Bularning bari albatta ona tabiat musaffoligini asrash va aholimiz turmush darajasini yanada yuksalishiga xizmat qiladi. Qurilish bunyodkorlik ishlari uchun bugungacha qariyb 3 trillion so'mlik mablag'lar yo'naltirildi. 817 ta obyektda, bular bog'chalar, maktablar, shifoxonalar, yo'llar kabi obyektlarda qurilish va obodonlashtirish ishlari jadal suratlarda olib borilyapti. Buxoro viloyati hududidan o'tuvchi magistral va ichki avtomobil yo'llarida 881 milliard so'mlik ishlar amalga oshirildi. Yangi xalqaro aeroport, Buxoro davlat universiteti yangi kampusi, Acharya universiteti, Buxoro sanoatni rivojlantirish kompleksi, maxsus sanoat parklari kabi yirik obyektlarda qurilish bunyodkorlik ishlari yuqori sur'atlarda olib borilyapti. Xalqimizning zamonaviy uy-joylarga bo'lgan talab ehtiyojlarini qondirish uchun viloyatimiz bo'yicha 6,5 ming oilaga mo'ljallangan 140 ta ko'p qavatli uy-joylar barpo etilmoqda. Aholimizni ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha ham bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Bu borada 2016-yilda aholimizni ichimlik suvi bilan ta'minot darajasi 47% ni tashkil etgan bo'lsa, mana shu yil yakuni bilan bu ko'rsatkich 75% ga yetadi. 2028-yilga kelib 95% viloyat aholisi demak toza markazlashtirilgan ichimlik suvi bilan qamrab olinadi. Va tuman markazlarimiz to'liq kanalizatsiya tizimiga o'tkaziladi. Qishloq xo'jaligi sohasida ham islohotlar izchil davom ettirilyapti. Mana o'tgan davrda davlatga pilla va don sotish bo'yicha shartnomaviy rejalar ortig'i bilan bajarildi. Paxtakorlarimiz ham yuqori marralarni ko'zlab barakali mehnat qilishmoqda. Issiqxona xo'jaliklari, bog'dorchilik, sabzavot polizchilik, chorvachilik va qishloq xo'jaligining boshqa sohalarida ham katta yutuqlar qo'lga kiritilmoqda. Albatta har bir insonni xursand qiladigan mana shunday ijobiy o'zgarishlar minglab oilalar hayotiga shodlik va quvonchlarni olib kirmoqda. Hech shubhasiz, hayotda bu quvonchli voqealar tufayli insonning qadri ham ko'tariladi. Aholi turmush farovonligini yuksaltirish uchun mana shunday yangilanishlar kelgusida ham yanada jadal suratlarda davom ettiriladi. Qadrli do'stlar, davlatimiz rahbarining muammolarimizning yechimi, savollarimizning javobi faqat va faqat ta'limda. Hamma eshiklarni ochadigan kalit ham faqat va faqat ta'lim va tarbiyadir degan so'zlari biz uchun hamisha dasturi amal bo'lib kelmoqda. Xususan so'nggi 9 yilda viloyatda maktabgacha ta'lim qamrovi 22% dan qariyb 90% ga yetkazildi. Viloyatda 2017-yil yanvar holatida birorta xususiy maktab bo'lmagan bo'lsa, bugungi kunda ularning soni 37 taga yetdi. Ta'limga qaratilayotgan e'tibor tufayli 2024-yilda 29 nafar maktab o'quvchisi respublika va xalqaro fan olimpiadalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan bo'lsa, mana shu yilni o'tgan davrda bu raqam 41 nafarga yetdi. Bu ham ta'limga qaratilayotgan e'tiborni, islohotlarni yaqqol namunalaridan biridir. Muhtaram vatandoshlar, hurmatli prezidentimizning turizmni rivojlantirishga qaratilgan islohotlari tufayli bugun mazkur soha viloyatimizni asosiy drayverlardan biriga aylandi. Xususan Buxoromizga shu yil 8 oyda mana shu xorijdan kelgan turistlar soni 1,5 million nafarga yetib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan qariyb 2 baravarga ko'paydi. Turizm xizmatlari eksporti 400 million dollardan oshdi. Eng quvonarlisi, dunyo miqyosida mashhur The New York Times nashri Buxoroni 2025-yilda tashrif buyurishga eng munosib joy sifatida butun jahonga e'lon berdi. Mana qanchalik Buxoromiz rivojlanyapti. Bu albatta kelajakda ham bu masalada biz ishlarni kuchaytiramiz. Yana bitta muhim voqea. Hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan joriy yilning 5-sentyabrdan 20-noyabrgacha
Buxoroda xalqaro zamonaviy san'at beynalisi bo'lib o'tadi. Bu nufuzli anjumanda jahonda taniqli 70 ga yaqin ijodkorlar o'z asarlari bilan qatnashishi va qo'shimcha viloyatimizga yana 1,5 million nafar turistlarning tashrif buyurishlari kutilyapti. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, mamlakatimizda insonning el ravnaqi yo'lidagi xizmatlari munosib qadrlanib kelmoqda. Mustaqillik bayrami arafasida hurmatli prezidentimiz farmonlariga ko'ra vatanimiz mustaqilligining 34 yilligi munosabati bilan bir guruh buxoroliklar vatanimizning yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlandilar. Fursatdan foydalanib, davlatimizning munosib e'tirofiga sazovor bo'lgan ana shu yurtdoshlarimizni samimiy muborakbod etamiz. Muhtaram do'stlar, sizlarni vatan uchun, millat uchun, xalq uchun shiori ostida keng nishonlanayotgan mamlakatimiz mustaqilligining 34 yilligi bilan yana bir bor samimiy tabriklayman. Ushbu quvonchli damlarda sizlarga va sizlar timsolingizda butun viloyatimiz ahliga uzoq umr, mustahkam sog'lik, baxt va saodat, yangi O'zbekistonimiz qudratini oshirish yo'lidagi ezgu ishlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. Yurtimiz osmoni hamisha musaffo bo'lib, yaratganning o'zi vatanimizni yomon ko'zlardan asrasin. Xalqimiz omon, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. qadrini bilmoqlik uchun eslasak yaxshidir o'tgan u kunlarni. Odamlar rost so'zin aytishdan qo'rqib panalarda yurgan yillarni. Qo'rquvdan qotgan bu tillarimizda dadillik yo'q edi, shiddat yo'q edi. Yerga sezilmasdan yurganimizda erkinlik atalgan qudrat yo'q edi, qudrat yo'q edi. Keldi yuksaklarni ko'zlamoq davri, borini boricha so'zlamoq davri. Bu barcha yutuqning bitta nomi bor, bu inson qadridir, inson qadri. Keldi yuksaklarni ko'zlamoq davri, borini boricha so'zlamoq davri. Bu barcha yutuqning bitta nomi bor, bu inson qadridir, inson qadri. Yoshlarni ilmsiz qildi oq oltin, mardikordek edi ziyoli go'yo. Farzandlar ko'tardi ota gunohin, meni aybim nima deyolmay aslo. Tinchlikka yetguvchi ne'mat bo'lmaydi, musaffo osmon deb qilmang kinoya. Urushning ovozi tinmagan yurtda, na baxtga chora bor, na dardga chora, na dardga
yuksaklarni ko'zlamoq davri, borini boricha so'zlamoq davri. Bu barcha yutuqning bitta nomi bor. Bu inson qadridir, inson qadri. Keldi yuksaklarni ko'zlamoq davri, borini boricha so'zlamoq davri. Bu barcha yutuqning bitta nomi bor. Bu inson qadridir, inson qadri. hali Buxoriylar, Ibn Sinolar albatta Buxoroy Sharifdan paydo bo'ladi. Men bunga ishonaman. O'zimizni buyuk bobolarimizni ilmini yoshlarimizga, xalqimizga yetkazadigan vaqt soat keldi. Buxoro xalqining mehnati bilan, bizning hamkorlarimiz bilan, investorlarimiz bilan cho'lni Gulistonga aylantirsak bo'lar ekanmi, yo'qmi? So'nggi yillarda mamlakatimiz hududlarida ezgu niyat va maqsadlar bilan katta loyihalar boshlash yaxshi an'anaga aylanib bormoqda. Maqsad jadal o'sib borayotgan iqtisodiyotimizga yanada katta turtki berish, xalqimiz farovonligini oshirish. İşonchim komil, kelgusida sizlar bilan yana ko'pdan ko'p o'lgan loyihalarni Buxoroy Sharifda, Buxoro zaminida birgalikda albatta amalga oshiramiz. Bak
agayman qasam yodim ahd uchun, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun. Ibn Sino qo'lidagi kitobsan, Al-Buxoriy qalbidagi xitobsan, Fayzullayo fitrat yoqqan chiroqsan. Shukr aytay shunday porloq baxt uchun, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun. Seni derman to tanamda bordir jon, bolam sening farzandingdir onajon. Bir emas ming jonim sen uchun qurbon, yangi O'zbekiston, yangi sharq uchun, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun. Najot ilmdadir intil ziyoga, o'z so'zingni aytgin endi dunyoga. O'g'lonlaring narvon qo'ysin samoga, sarbon boshlab bergan shiddat shaxt uchun, vatan uchun, millat uchun, xalq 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 uchun. ot chopsa gumburlar tog'ning darasi, savaşda bilinar yigit sarasi. Bugun yurtni yovga bersak botirlar, qandoq bitar bu zahmning yarasi. Vatan nomus, vatan g'urur, vatan or, vatan sharaf, vatan shondir iftixor. O'z onasin begonaga berganning diyonatsiz kofirdan ne farqi bor?
biring o'lsang, o'ning yuzing qoladi. Ortingda o'g'ling-ku qizing qoladi. El yurt uchun tikka turib jon bersang, botir degan noming izing qoladi. Xudo bitta, Rasul barhaq, yurt bitta. Hukmdor bir, Turkiston bir, Turk bitta. 92 qavm kuchi jam bo'lar. Vatan degan, yurtim degan yigitda. Yigit bo'lsang askarlikdan qocha ko'rma. Dushmanlarga quchog'ingni ocha ko'rma. Avlodlaring yuziga dog' socha ko'rma. Jalol Temur ruhlarin shod aylagin sen. Uni bosgan tuprog'ingni saqlashingdan, ota onang ishonchini oqlashingdan, vataningga xizmat qilish xohlashingdan. Jalol Temur ruhlarin shod aylagin sen. Kerak bo'lsa joningni ham fido qilsen. O'z burchingni yigit burchi deya bilsen. Bu so'zlarni qulog'ingga mahkam qilsen. Jalol Temur ruhlarin shod aylagin sen. Bosgan tuprog'ingni saqlashingdan, ota onang ishonchini oqlashingdan, vataningga xizmat qilish xohlashingdan. Jalol Temur ruhlarin shod aylagin sen. Samolarda sangar bog'larida yasha qarni qolib, to'g'ri yo'llar
jamoamiz savlatdor bo'lsin, yutuqlari doim barqaror bo'lsin. Alloh o'zi qo'llab omad yor bo'lsin, omad yor bo'lsin. Dadil qadam tashlab yana o'zlari kuch-quvvatga to'lib o'g'il qizlari sport osmonida yorug' yuzlari omad yor bo'lsin. O'zbegimning o'g'lonlari, o'zbegimning o'g'lonlari, yana sizga omad, yana sizga omad. O'z elimning jon qizlari, o'z elimning jon qizlari, yana sizga omad, yana sizga omad. Raqibga boshim egmasa polvon, yelkasi yerlarga tegmasa polvon, hayratda qoladi butun jahon. Omad yor bo'lsin. Kurash maydoniga kiradi tikka, yurti bayrog'ini ko'tarar ko'kka, nimalar yetsin mardlikka. Omad yor bo'lsin. O'zbegimning o'g'lonlari, o'zbegimning o'g'lonlari, yana sizga omad, yana sizga omad. O'z elimning jon qizlari, o'z elimning jon qizlari, yana sizga omad, yana sizga omad. O'zbegimning o'g'lonlari, o'zbegimning o'g'lonlari, yana sizga omad, yana sizga omad. O'z elimning jon qizlari, o'z elimning jon qizlari, yana sizga omad, o'zbegimning o'g'lonlari, o'zbegimning o'g'lonlari, yana sizga omad, yana sizga omad. O'z elimning jon qizlari, o'z elimning jon qizlari, yana sizga omad, yana sizga omad. Omad, ko'nglim olg'ach pari Majnun shaydo qildilar. Aqli hushimni jun dashtida yag'moq qildilar. O'zgacha zulmu taqdirlar bilan qonim tugar. Turfa erdi, turfa ishlarda qayta qildilar. Hurmatli hamrohlar, erdivaymas otalim, boshma jabon bilan onamga zo'rlar yoray. Oqil chekdim ko'rib jalolli ehkam. Yoshroq ishqim rostga oshkora qildilar. Yoshroq ishqim rostga oshkora qildilar. Yor, yoray, yonimdaray, bu jonim seni aylasin. Alar ishqida xasta yo'zorim, jafo teg'ida qarormen. Qarozimlarga berlab
ishlaring nigora g'alati o'qishlaringla gapirishlaring nigora Biri bersa jon birisi jigarimni qildi pora Biri bersa jon birisi jigarimni qildi pora G'ani baxshi qilishdobo ketaman meni unutding g'ami hasratingda ashkim jalarda shashqa Nazarimda ketdi xabaring qachon keladi Nazarimda ketdi xabaring qachon keladi Qilib muqimi jonon kecha kunduz istixora Qilib muqimi jonon kecha kunduz istixora Non so dove trovarti, non so come cercarti, ma sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cor aspetta te adagio. Le notti senza pelle, i sogni senza stelle, immagini del tuo viso che passano all'improvviso, mi fanno sperare ancora
tuz tegmasin bo'stonlaringga, Alloh bergan ulug' ihsonlaringga. Istiqlol quyoshing porlasin mangu, gard qo'nmasin tiniq osmonlaringga. Istiqlol quyoshing porlasin mangu, gard qo'nmasin tiniq osmonlaringga. Ey mening tengi yo'q Gulistonim, go'zal jannat makon O'zbekistonim. Ey mening tengi yo'q Gulistonim, go'zal jannat makon O'zbekistonim. Shu ulug' zotlarning ruhidir balkim, boshlarimiz silab esgan sabolar. Ey mening tengi yo'q Gulistonim, go'zal jannat makon O'zbekistonim. Ey mening tengi yo'q Gulistonim, go'zal jannat makon O'zbekistonim. Go'zal jannat makon O'zbekistonim, go'zal jannat makon O'zbekistonim. Yar keladi ey dode, yor vafodor keladi. Sevgisini bizga bag'ishlab dode, olmay anor keladi. Gul teraman, gullar teraman, gullarni men kimga beraman? Gul teraman, gullar teraman, gullarni men kimga beraman? Jon payondoz dode, aylamagin jonginam noz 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 noz. Yor keladi ey dode, yor vafodor keladi. Sevgisini bizga bag'ishlab dode, olmay anor keladi. Yuzlarimni silamas eding, seni izlab ketganda yilxam, yuzlarimni silamas eding. Yozay desam yurmasdi qalam ey dode, yuyog'im yulamas eding. Yor keladi ey dode, yor vafodor keladi. Sevgisini bizga bag'ishlab dode, olmay anor keladi. Sensiz o'tdi 40 kecha kunduz, sensiz o'tdi go'zalam dunyo. Sensiz o'tdi 40 kecha kunduz, sensiz o'tdi go'zalam dunyo. Seni izlab ketganda yulduz dode, ko'kka boqsam ko'rinadimi oy. Yor keladi ey dode, yor vafodor keladi.
sevgisini bizga bag'ishlab dog'di olmay anor keladi yor keladi dog'di yor vafodor keladi sevgisini bizga bag'ishlab dog'di olmay anor keladi jismi jonim yayrab turar shukronalar aylab turar shunday zamonlarni ko'rib davru davronlarni ko'rib hey yoronlar ey shunday zamonlarni ko'rib Shoshib ketar, mendan oldin shoshib ketar, qirg'og'idan toshib ketar, qoshi kamonlarni ko'rib, mohi tobonlarni ko'rib. Nega g'ururga to'lmayin, tuprog'imdan o'rgilmayin, yuksalgan osmonlar sayin tog'dek xirmonlarni ko'rib, ustadek xonlarni ko'rib. Zamonlarni ko'rib mustaqillik ko'rgan ukam sen hech kimdan emassan kam navqironman bugun men ham sendek o'g'lonlarni ko'rib mardu maydonlarni ko'rib yurt yashnasa yashnayman-da yurt ishqi bor jonu tanda zavqqa to'lib kuylayman-da asl insonlarni ko'rib aziz mehmonlarni ko'rib asl insonlarni ko'rib aziz mehmonlarni ko'rib hey yoronlar ey shunday zamonlarni ko'rib davru davronlarni ko'rib hey yoronlar ey shunday zamonlarni ko'rib sharobi shavqni ichgayman nechun ey yor kelmaysan so'zimdan to'kilar ovlar vale dildor kelmaysan sharobi shavqni ichgayman nechun ey yor kelmaysan so'zimdan to'kilar ovlar vale dildor kelmaysan nechun ey yor kelmaysan nechun dildor kelmaysan nechun ey yor kelmaysan nechun dildor kelmaysan saharlar termulib yo'lga erurman zor kelmaysan kelib gulbam aro ko'rgil mana oshiqda holimni sahar
saharlar termulib yo'lga berurman zor kelmaysan nechun yor kelmaysan nechun dildor kelmaysan saharlar termulib yo'lga berurman zor kelmaysan nechun yor kelmaysan nechun dildor kelmaysan saharlar termulib yo'lga berurman zor kelmaysan hey jon kelib ul qildi xirom nag'madu tavrayladi gul kelib ul qildi xirom nag'madu tavrayladi gul hey labi guncha yuzi gul qomati bir sarg'iramon menga noz qildi yana ofati jon murcham yon kelib ul qildi xirom nag'madu tavrayladi gul yuzida holi go'zal so'zidagi boli go'zal qiladur nozik yarashma o'zi bir pistada hovl kelib ul qildi xirom nag'madu tavrayladi gul qani ul dilda shakar belda kamar shamsu qamar kutaman shomu saharlar keladur rohati jon kelib ul qildi xirom nag'madu tavrayladi gul kelib ul qildi xirom nag'madu tavrayladi gul bir ajab tarona ul bir ajab tarona ey kulishlari xumor qilur bir ajab tarona yurishlariga zor qilur bir ajab tarona ey oshiqa aylamasdan bir ajab tarona bazmimga kelgay ulsana bir ajab tarona ey janona ul bir ajab tarona ul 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 ataylab kech keldim bugun yorim xafa bo'larmikan deb yuragida bormi deya tugun qaydaligim so'rarmikan deb astagina o'zim oldim boshdan oyoq nazar soldim shubhaga ham borib qoldim mani yaxshi ko'rarmikan deb rashk qilasammi qizg'onasammi sevgida manchalik yonolasammi rashk qilasanmi qizg'onasanmi yo menga shunchalik ishonasanmi mahal erkalab oyim desam ro'zg'orim ham uyim joyim desam ko'nglingni bilmoq uchun ataylab yolg'ondan bor bitta xatoyim desam rashk qilasanmi o qizg'onasanmi balki yurak dardim bilmaysan ey bilsang ham yosiring bermaysan ey jurtdagi egnimdan tola soch topib mazza qilib to'polonlar qilmaysanmi ey rashk qilasanmi qizg'onasanmi sevgida manchalik yonolasanmi rashk qilasanmi qizg'onasanmi yo menga shunchalik ishonasanmi ey bor istagim yo'limga bul intizor aşkning ham sevgida quvvati bor beparvolar bo'lib o'ynab kulib g'aflatda qolmagin deyman nigor
qizg'onasanmi qizg'onasanmi sevgida manchalik yona olasanmi rashk qilasanmi jonim qizg'onasanmi rashk qilasan qizg'onasan rostini ayt rashk qilasanmi qizg'onasanmi sevgida manchalik yona olasanmi rashk qilasanmi o'zi qizg'onasanmi yo menga shunchalik ishonasanmi yo menga mendan ko'p ishonasanmi ataylab kech keldim bugun mening tomon qo'llarida sadarayxon ko'ray desam ko'zlarini qayrilmaydi yuzi pinhon boqmaydi hech bir bor qiyo gumoqlari osmon go'yo qiz deganim shunchalar ham kuydirmajon bo'larmi yo senla baxtim bog'lansa yorim qaniydi qalbing ko'zi ko'zlarimni qachon taniydi yuzgurma jonim hay hay durma canım hay hay nazingdan ovozingdan bay bay duch kelganda so'z aytmay sho'xlik qilib gap otmay axir ketolmayman indamay ko'chamizdan o'tgan payti yuzin ko'rmay dil qiynaydi shamol esib yuzim to'sgan ro'molim uchirsaydi yo'llarini to'ssammi yo to'sib gulim tutsammi yo bergan gulimni olmasa olib qochib ketsammi yo senla baxtim bog'lansa yorim qaniydi qalbing ko'zi ko'zlarimni qachon taniydi yuzgurma jonim hay hay durma canım hay hay nazingdan ovozingdan bay bay duch kelganda so'z aytmay sho'xlik qilib gap otmay axir ketolmayman indamay canım hay hay durma canım hay hay nazingdan ovozingdan bay bay duch kelganda so'z aytmay sho'xlik qilib gap otmay axir ketolmayman indamay yuzgurma jonim hay hay durma canım hay hay nazingdan ovozingdan bay bay duch kelganda so'z aytmay sho'xlik qilib gap otmay axir ketolmayman indamay yuzgurma jonim hay hay chaman go'zal seni sog'insam uni quchaman dardimni o'zidan boshqa kim bilar sog'indim men seni bir ko'rgim kelar saharda bog'imda gulladi
chaman Go'zal seni sog'insam uni quchaman Dardimni o'zidan boshqa kim bilar Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar Men seni eng shirin so'zim degandim Meni kutkil qara ko'zim degandim Va'dalaring hamon bag'rimni tilar Tilsa ham men seni bir ko'rgim kelar Va'dalaring hamon bag'rimni tilar Tilsa ham men seni bir ko'rgim kelar Saharda bog'imda gulladi chaman Go'zal seni sog'insam uni quchaman Dardimni o'zidan boshqa kim bilar Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar Yo'lingga bo'yladim kecha-yu kunduz Sevgi samosidan to'kildi yulduz Endi ko'rmasligin ko'zim ham bilar Shunda ham men seni bir ko'rgim kelar Endi ko'rmasligin ko'zim ham bilar Shunda ham men seni bir ko'rgim kelar Saharda bog'imda gulladi chaman Go'zal seni sog'insam uni quchaman Dardimni o'zidan boshqa kim bilar Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar Bu jonim tanni tark etsin mayliga O'zgalar visolga yetsin mayliga Alisher behuda kuyma desalar Bevafo men seni bir ko'rgim kelar Alisher behuda kuyma desalar So'nggi bor men seni bir ko'rgim kelar Saharda bog'imda gulladi chaman Go'zal seni sog'insam uni quchaman Dardimni o'zidan boshqa kim bilar Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar Saharda bog'imda gulladi chaman Go'zal seni sog'insam uni quchaman Dardimni o'zidan boshqa kim bilar Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar So'nggi bor men seni bir ko'rgim kelar Ey bevafo men seni bir ko'rgim kelar Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr 1100 kilometr Kabutarim maktubimni darrov borib yora yetir Ey Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr 1100 kilometr Kabutarim maktubimni darrov borib yora yetir aytmagin Havo aynib qoldi deb yarim yo'ldan qaytmagin Duch kelganga dardimni doston qilib aytmagin Yomg'ir yog'ib qoldi deb Samarqanddan qaytmagin Sog'inganimni yozdim, talpinganimni yozdim Kuylayverib, o'ylayverib parhezsiz ham zo'r ozdim Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr 1100 kilometr Kabutarim maktubimni darrov borib yora yetir Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr 1100 kilometr Kabutarim maktubimni darrov borib yora yetir
Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr 1100 kilometr maktubimni olgan bo'lsang rahming kelsin uyda o'tir Toshkentdan Xorazmgacha yo'q Xorazmdan Toshkentgacha xuddi shuncha kilometr 1100 kilometr mehmonlarga eshik ochiq san tinchgina uyda o'tir hijroniga dosh bermadim qo'yjonginam uyda o'tir uyga desang ruxsat yo'q jahlim chiqar uyda o'tir sog'inganman uyda o'tir bor ekanda bir yo'q ekanda bir bor ekanda voh voh bir yo'q ekanda bir bor ekan bir yo'q ekan bizning zamonda chorrahadan o'tganda chorsa tomonda bir yigitga go'zal qiz nima ermish Alisherga go'zal qiz nima ermish bormani tengim emassan qorasan bermish So'zlaringdan yurak bag'ri qoraman ko'ngling olib bekorga ovoraman aytgil go'zalim shuncha yomon bolaman voy voy qoraman bilmasam bu yuz aldanma chiroy bahoriga bir kun kelar kuz kuygan yurak aksim ekan bilmasam bu yuz aldanma chiroy bahoriga bir kun kelar kuz nozlar qilib yillar o'tib qilmadi afsus nozlar qilib yillar o'tib qilmadi afsus qishda gulmas ko'mir olib boraman so'zlaringdan yurak bag'ri qoraman ko'ngling olib bekorga ovoraman qorong'ida ko'rinmayin qolaman voy voy qoraman o'ylab oppog'ayim to'yga xo'p dedi qoralikdan boshqa biron aybing yo'q dedi o'ylab oppog'ayim to'yga xo'p dedi qoralikdan boshqa biron aybing yo'q dedi bola chaqa oppoq do'mboq bo'lsa-ku mayliya bola chaqa oppoq do'mboq bo'lsa-ku xo'p qora bo'lsa yana aybdor bo'laman so'zlaringdan yurak bag'ri qoraman ko'ngling olib bekorga ovoraman ko'ngli toza niyati poy bolaman ammo qoraman egam tuzar bandasining basti bo'yini o'zi chizar hammasining rangi ro'yini egam tuzar bandasining basti bo'yini o'zi chizar hammasining rangi ro'yini ro'paramga kelgan jon naqshini ko'rib dunyoda milliard naqshini ko'rib naqoshiga qoyillar qolaman so'zlaringdan yurak bag'ri qoraman ko'ngling olib bekorga ovoraman mehr bilan bir qarangchi qoraman voy voy qoraman voy voy qoraman bugun bayram bugun to'y yaxshi niyat yaxshi o'y bugun bayram bugun to'y yaxshi niyat yaxshi o'y mehmondur mahalla ko'y bugun bayram bugun to'y bugun bayram bugun to'y bugun bayram bugun
niyat yaxshi o'y bugun bayram bugun to'y bugun bayram bugun to'y chorlab do'stu yorlarni dilda mehri borlarni chorlab do'stu yorlarni dilda mehri borlarni usta dehqon muallim dilda zavqi borlarni bugun bayram bugun to'y yaxshi niyat yaxshi o'y bugun bayram bugun to'y bugun bayram bugun to'y bayram bugun to'y yaxshi niyat yaxshi o'y bugun bayram bugun to'y yaxshi niyat yaxshi o'y mehmondur mahalla ko'y bugun bayram bugun to'y bugun bayram bugun to'y Asirem bilem ağyemdi kesem giriftar asirem aman umrumda gizmerem gülgülzar seyrine faslı bahar istemerem bulbul olmasa gülzar seyrinden eylerem el gül olmasa aman ey aman Gitme aşı aman bolsun Yarlı bular yarsız olmaz Aman ey aman Görmeyim aşkın yüzün Aşık et olsa bulmaz Yürek bağrı küymese Behude yansa bulmaz Samandardek o't ichrar Yon boshni salsa bulmaz İşkım düştü yürekке Acratib olsa bulmaz Deryada turgan yaşni Kaytarib olsa bulmaz Boy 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 Ala göz boy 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 Ala göz boy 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 Ala göz gel beri Kamın istab Dad etaman falakka Boldun vapalı yavrum Küngül kıyma bulakkana Sormasa halın dilber Gamın sığmaz yürekka 360 tamirda 444 suyakka İşin adı aziyetdi Acratib olsa bulmaz Boy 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 Ala göz boy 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 Kara göz boy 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 Ala göz gel beri Kara göz gel beri İş tarzımı indi Seni izlep yüreğmen Hayolimdan bexushman Men o'zimni bilarman
ayırsa bo'lmas. Boy boy boy, Qaragöz boy boy boy, Qaragöz boy boy boy, Qaragöz gel bari ha, Qaragöz gel bari. Yaş kazımla geldi ya. Yaş kazımla geldi, seni izlep yürermen. Hayalimde düşman ben özümü bilermen. Kamil muradım var diye ben o'zingdan tilarman. Divane meşrebinle iş kutuna yonarman. Parvanedek otdan özünü hayırsa durma. Boy boy boy, Qaragöz boy boy boy, Qaragöz boy boy boy, Qaragöz gel bari ha, Qaragöz gel bari. Qaragöz boy boy boy, Qaragöz boy boy, Qaragöz gel bari ha, Qaragöz gel bari. Tinchligimiz Tangridan berilgan ne'mat, yovg'izli g'animlarga bermasdan fursat. Yurt uchun har birimiz qilib jasorat, e'zoslab yashaylik jannat makonni. Qadriga yetaylik O'zbekistonni, O'zbekistonni. Aziz bilib bir kap tuprog'ini, qadriga yetaylik O'zbekistonni, O'zbekistonni. Aziz bilib bir kap tuprog'ini, qadriga yetaylik O'zbekistonni. Nuroniy babolar oq yaktak xalqim, mehr berib o'stirgan duogo'y elim. Nuroniy babolar oq yaktak xalqim, mehr berib o'stirgan duogo'y elim. Nurafshon yurt kelajakka emasmi bilim, e'zozlab yashaylik jannat makonni. Qadriga yetaylik O'zbekistonni, O'zbekistonni. Aziz bilib bir kap tuprog'ini, qadriga yetaylik O'zbekistonni, O'zbekistonni. Aziz bilib bir kap tuprog'ini, qadriga yetaylik O'zbekistonni. Tariximizning o'zi buyuk kitobdir. Amir Temur al-Buxoriy nurli xitobdir. Biz yoshlarga vatan porloq oftobdir. E'zozlab yashaylik jannat makonni. Qadriga yetaylik O'zbekistonni, O'zbekistonni. Aziz bilib bir kap tuprog'ini, qadriga yetaylik O'zbekistonni, O'zbekistonni. Aziz bilib bir kap tuprog'ini, qadriga yetaylik O'zbekistonni. Aziz yurtdoshlar va shahrimiz mehmonlari, bayram tantanalari yurtimiz bo'ylab davom etadi. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, bag'ri keng,
mehnatkash xalqimiz sog' va omon bo'lsin. Xush kayfiyat sizlarga hamisha hamroh bo'lsin.